Assalomu alaykum, hurmatli Avtogo obunachilari. Sizlar uchun qulay lokatsiyada bo'lgan arzon uchastka topib qo'yganman. Birinchi bo'lib manzilini tushuntirib o'tamiz. Manzili Yangiyo'l shaharda. Bu yoqdan kirib kelganingizda Shabnamdan shundoq yurib kelasiz. Bu yoq 16 gektarli uchastka, gaz trubani oldi. Bu yoqqa chiqib ketganingizda Fayzoboddan, Dehqonoboddan kirib kelishingizda shundoq yo'lli, katta yo'lli yuzida, jo'noq yo'lli yoqasida uchastkamiz bu yerda joylashgan. 2,5 sotkadan iborat. Yerimizni ko'rsatib o'tamiz. Fundamentlari tayyor quyilgan. Ey jon. Bu yoqda mana suvdan, свет dan, gazdan umuman muammosi yo'q. Hammasi o'tgan, Wi-Fi'larigacha bor. Bu yoqda 4 sotik to'rtta xonaga fundament qo'yib qo'yilgan. Fundamentlari hammasi chiroyli, ideal qo'yilgan. Uchastkamizni Avtogo obunachilari uchun 14 ming deb baholadik. Egalari nomerini pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Mabodo yetmay qolgan joyiga u yog'ini ham kelishaveramiz deyishyaptilar. Aloqaga chiqinglar.